ICT Week axborot kommunikatsiya texnologiyalari haftaligi doirasida Game Day forumi bo'lib o'tdi. East Games kompaniyasi ko'magida IT Park tomonidan tashkil etilgan ushbu noyob tadbir butun dunyodagi yetakchi o'yin ishlab chiqaruvchilari, o'yin sanoati mutaxassislari, IT sohasiga qiziquvchilar va turli startaplarni bir joyga to'pladi. AQShda joylashgan GameDev HQ kompaniyasi bosh direktori GameDev sanoatining jahon miqyosidagi rivojlanish dinamikasi bo'yicha o'z fikrlari bilan o'rtoqlashar ekan O'zbekiston uchun bir qator rejalarni ham bayon etdi. Shuningdek, u Toshkent Markaziy Osiyoning navbatdagi Silikon vodiysiga aylanish salohiyatiga ega ekanligiga alohida ishonch bildirdi. Umid qilamizki, ushbu forum video o'yinlarini ishlab chiqish, ya'ni dasturiy ta'minot muhandisligi va IT imkoniyatlar sari keng yo'l ochib beradi.